Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Allahumma salli ala sayyidina ve habibina Muhammed. Allahumma salli ve sellim ve barik ala nabiyina Muhammed. Assalamu aleykum aziz abunachilarim, aziz hamshaharlarim, aziz yurtdoshlarim, ham yurtlarim, musafir yurtda yurgan yurtdoshlarim, barchangizga Allohning salomi va salomatligi bo'lsin, barchangizga Allohning xayr va barakati bo'lsin. Azizlarim, barchangiz bilan mana shu teleekran orqali uchrashib turganimdan yana bir marta bog'oyatda xursandman. Barchangizga qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun barchangizga tashakkur bildiraman. Azizlarim, o'sha o'tgan mavzularimiz qatorida ushbu bugungi videomiz orqali Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz to'g'risidagi qissalar to'plami kitobidan, ya'ni ushbu kitobdan navbatdagi mavzuni sizlarga yoritaman, ya'ni taqib taqib degan ya'ni kimnidir ortidan quvish, kimnidir nima qilish, kimgadir tahdid qilish, kimnidir orqasidan quvib unga ziyon yetkazish bo'yicha shu qisqacha mavzu taqib, ya'ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Taqib. Muhammad 3 yil davomida islomni faqat o'z oilasi va do'stlari doirasida targ'ib etadi. Xudo endi butun Quraysh qavmlariga amr ma'ruf etishni buyuradi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizga Alloh buyuradiki, oilasiga shu targ'ib qilgandan keyin islom dinini endi Quraysh qabilangga targ'ib qilgin, endi islom dinini yanada kengroq targ'ib qilgin degan amr qiladi. Lekin Quraysh qabilasi unga quloq solmaydi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning o'zining qavmi ulu zotga quloq solmaydi. Amr ibn As degan shoir uni masxara qilib she'r yozadi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizni masxara qilib she'r yozadi va ko'cha kuyda xirgoya qilib aytib yurardi. Ba'zilar uning she'rlariga kulishardi. Kulgi mazah qilardi. Ba'zilar tosh otardi. Shoirga qarab. Ayrimlar unga imajimida pora qistirmoqchi bo'lishardi. Pul, boylik va mansab va'da qilishardi. Ammo bu urinishlarning bari bekor ketgach, payg'ambarimiz va uning tarafdorlarini suquv ostiga olishardi. Ularni temir sovut kiydirib, sahro quyosh ostida qizigan qum ustiga yotqizishardi. Ayrimlarni o'lgudek kaltaklashardi. Turli qiynoqlarga solishardi. Ayrimlariga nayza sanchishardi, ayrimlarini tuyalarga bog'lab sudrashardi. Milodiy 615-yilda payg'ambar, ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz islom tashviqotini boshlaganiga 5 yil to'ladi. Makkada turish endi xavfliligi tufayli ayrim musulmonlar qo'shni mamlakatlarga o'tishga majbur bo'lishadi. 11 erkak 4 ayol Abissiniyaga qochadi. Mamlakat podshohi Negus ularni g'oyat mehribonlik bilan qarshilaydi. O'shanda u nasroniy bo'lib, keyinchalik islomni qabul qiladi. Bundan ruhlangan musulmonlar guruh-guruh bo'lib Abissiniyaga, hozirgi Habashiston, Efiopiyaga o'ta boshlaydilar. Qurayshlar tashvishga tushib qoladilar. Ular Abissiniyaga qiroli Ular Abissiniya qiroli saroyiga, ya'ni Qurayshlar tomonidan bir guruhi Abissiniya qiroli saroyiga elchilar yuborib, qochoqlarni qaytarib berishni so'rashadi. Abissiniya qiroli ularning sovg'a-salomlarini qabul qilib, so'zlarini e'tibor ila eshitishadi. So'ng qochoqlarning ham arzini tinglaydi. Ularning boshlig'i Alining ukasi Jafar edi. Jafar fasohat ila so'zlaydi. Ya podshohim, deydi u. Biz zolim, axloqsiz, pastkash kishilar edik. Iflos hayot kechirardik. Bo'lar bo'lmasga urush chiqazib behudaga qon to'kardik. Mehmon do'stlik va mehribonlik rusumini unutgan edik. Muhammad bizni oliy janob bo'lishga undadi. Yagona Allohga sig'inishga, rost gapirishga, to'g'ri so'zlashga o'rgatdi. Biz uy joylarimizni tashlab ketmoqchi emasdik, biroq yurtdoshlarimiz jabr sitam qilaverib bizni shunga majbur etishdi, deydi. Bu so'zlarni eshitib Abissiniya qiroli ko'zlariga yosh oladi. U musulmonlarga qarab, yurtimda yashayveringlar, deydi.
elçilərgə öğürlüb patşalıqımdan çıxıb ketinler deyib buyuradı. Taqib mavzusiga qısqaça keltirilgan tarif ushbu joyda yakun topadi. Azizlarim, barchangizga qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat. Barchangizdan Alloh o'zi rozi bo'lsin. Barchamizni Alloh o'zi to'g'ri yo'ldan adashtirmasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.